Assalomu alaykum akalar, tinchmisizlar? Charchamasdan. Variant ajani gapirsangiz, naqdmi aka? Variant. Variant yo'q, mana qolasi. Variantchilar boshqa protsess. Bo'l. 6000 ga bermadingiz? Nomeringizni berib qo'ying iloji bo'lsa. Gap qilmayman, gapingga. Nomeringiz bo'lsa. Gap qilibsan. Berib qo'ying iloji bo'lsa. Sendan so'rayapmiz, menga. Nasi nomer bin. Xo'p, ko'ringlar-chi, 2000 dan pasi 98 Nexia 1 bilan biz davom etamiz. Qo'ldan kelgancha akamizdan ma'lumotlarni so'rab bilib ko'rsatib o'tamiz. 45 million deyapmiz. 45 kami bor. Bermagan joyingiz? Bilganmiz, olib. Qanchandir ko'rib, sof savdoni ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajni rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishga qiynalyapganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekishga tashlashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. Assalomu alaykum akalar, tinchmisizlar? Charchamasdan. Xo'p, sanamiz 20 noyabr Qarshi mashina bozoridamiz. Nexia 1 narxlaridan qo'ldan kelgancha shu yerda mana bu tozaroq saqlangandan. Shu bilan videorolikni boshlaymiz. Keyin yil pastrog'idan aralash qilib Nexia 1lardan tushirishga harakat qilamiz. Ajoyib videorolik bo'ladi. Qo'ldan kelgancha maksimal like tugmasi bilan qo'llab turasizlar, umiddaman. Hamma bitta-bitta like bosib qo'llab tursin. Tekin narsa-ku, hech kimdan pul ketib bizga o'tib qolmaydi. Tekin narsa, bosib qo'yinglar, bir 2000-3000 ta like yig'ilsin. Xo'p, bu birinchi qism Nexia 1 bo'ladi. Nexia 2 so'raganlar bor, Nexia 3, Gentra, Cobalt, Matiz, Jiguli, hamma-hammasini so'raganlar uchun haftani yakuniga qadar qo'yib boramiz. Chiroqchidan so'raganlar uchun 3 haftada ham chiroqchiga borib narxlarni ko'rsatib o'tamiz. Ajoyib videorolik, qo'llab turinglar, siz uchun maksimal harakatdamiz. Boshladik akalar. Xo'p, Nexia 1 bilan videorolikni boshlaymiz. Mana videoga olmadingiz. Yil necha aka buni? Videoga olmadingiz. Yo'q, yo'q aka. Yili 2005 Lux Viscanser. 2005 Lux Viscanser. Yoqilg'i? Benzinda turibdi. Bo'ldi, gaz ko'rmagan. Ajoyib Nexia 1. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Sekin-sekin ko'rsatamiz bugun. Tashqaridan ichkaridan 2005 Fox gidravlika viskonsiner yoqilg'isi benzinda. Eslamaysiz? Sardorbek. Ko'ringlar, Nexia 1 da ishqi bo'zi xaridorlar ichlari sizning radni o'tiribdi. Xo'p, 127 000 km tablosi ko'rsatmoqda. Qancha yurgan ekan? 127 000. Marhamat, ko'ringlar, Nexia 1. Narx qancha ekan? Ay, yashaki egasi, to'g'ri. Ko'ringlar akalar, Nexia 1 xaridorlari, ishqi bo'g'izlari. Taglari bilan. Kraska toza. Mashinani aytmayapman, Dubay boshqa mashina, benzinligi yo'q bo'ladi. Benzin toza hayli. Qancha? 0 tildi bo'ladi, deyman. 6000 ga yo'qmi? Assalomu alaykum. Keling. Qanday? Savollaringiz. Buyuriklar. Qanday o'zgarmi? Bo'ladi, ko'rinmaydi. A, yurimizga o'zi qanday? 2600. Variant ajani gapirsangiz, naqdmi aka? Variant. Variant yo'q, mana qolasi. Variantchilar boshqa protsess. Bo'ldi. 6000 ga bermadingiz? Nomeringiz berib qo'ying iloji bo'lsa. Gap qilmayman, gapingga. Nomeringiz bo'lsa. Gap qilibsan. Berib qo'ying iloji bo'lsa. Sendan so'rayapmiz, menga. Nasi nomer bin. Sen mashinani tushiradi, YouTube'ga qo'yar bu. Nomeringiz so'radim shunga, berasizmi deb iloji bo'lsa. Yo'q, 97 281 57 07. Charchamaymi bozorlar? Xo'p, ko'ringlar do'stlar, marhamat, kelishtirib beriladi Nexia 1. Qiziqqanlar, xaridorlar, savdosini qilib ko'ringlar. Marhamat. Biz davom etamiz.
Xo'p, ko'ringlarchi, 2000 dan pasi 98 Nexia 1 bilan biz davom etamiz. Qo'ldan kelgancha akamizdan ma'lumotlarni so'rab bilib, ko'rsatib o'tamiz. Qo'llab turinglar do'stlar, Nexia 1 chiqib o'zlari. Xo'p, qarshi mashina bozoridan. Maksimal layklarni bo'lsin hamma. Sonus ekonomichni, gidravlika bez kondisioner. Nechtalik aka metan? 3 talik metan. Qayerda kelgan mashin? Qarshiniki. Qarshi mashinasi, motorlari qilingan. Hali 2 ham bo'lgan yo'q qilingan. Remontdan chiqqan, xarajati yo'q xudo olsin mana. Hadoyga hozir xarajat bor. Bu hadoyda ozroqgina ishi, motorni jo'natgan, moy emasa bo'ldi. Ishlari, sizning radnoy Poli Cruiser 481 1000 W. Ko'ringlar, marhamat. Labo yorilgan, buni pulni o'tib beramiz. Labo ja qimmat emasdir, 300-400 ming deb bo'lsa. 300 ming? Motor. Rahmat. 100 talik metani bor. 100 talik metan bor. Qancha yuribdi? 300 dan ko'p yursa kerak-a? 400 yuram, ya? Suyak kraska qanday deymiz? Itnalar bor. Itnalar bor. Mayda childa. Detal alishib, udar. Yo'q, yo'q, unaqa narsa. Ko'rsatsangizmi, ustasi bilan kelib bemalol? Bemalol. Bo'ldi. Qancha narxi? 45 million deyapmiz. 45 kami bor. Bermagan joyingiz? Bilmaymiz, lekin olib qanchandir ko'rib, tanishtirish qonun chiqqan joy bo'ldimi bermaganingiz? Ustiga qanchaga? 38 ga ham bermadim. 38 ga yo'q. Demak, tepasiga gaplashamiz. Nomerni yozib qo'ying. 97lik. 97lik? 97. 294. 294. 7005. 7005. Charchamay bozoringiz bersin. Ko'ringlar do'stlar, shu berilmaganning ustiga bir nima qo'shsa, savdolasiz ketadi. Marhamat. Akalar, Nexia 1 da ishqi bozi xaridorlari 2000 4 Nexia 1 bilan davom etamiz. Qo'ldan kelgancha ma'lumotlarini olishga harakat qilamiz. Xo'p, marhamat. Xo'p, 2004 yili Sonus Tramblor ekonomichli motor. Gidravlika kondisioner, metani bor. Nechtalik aka metanimiz? 100 talik metan bor. Pravik nechta bo'lgan buni? Qayerda aka mashin? Qarshi. Ichlari, sizlarga radnoy bitta rezin tashab qo'yilgan 3 kulik probegda 307 ming km probeg. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Kraska qanaqa ekan? Foizmi, detalmi? Kraska toza. Marhamat akalar, taglari bilan. Bemalol topasiz. Qani so'rayapmiz aka narxini. 65 million kami bor. Berilmagani bo'ldim qanchadir narx ko'rib. Sotilmagani. 62 ga yo'qmi? Oz qolgan o'zi. Narx chiqib qolgan. Jazma xaridor bo'lsa sotiladi. Variant ajdan yer. Naqd dokumentlari joyida. Nomeringizni yozib qo'ying. 91 91lik 262 07 67 charchamaylar akalar, bozorlaringiz bersin. Ko'ringlar do'stlar, marhamat. Bemalol telefon qilinglar, marhamat. Do'stlar, Nexia 1 lar qatoridan davom etamiz. Dehqonlardan ko'rsatish harakat qilmoqdamiz. Qo'ldan kelgancha akalar 2005 Nexia 1 bilan davom etamiz. Ma'lumotlarini akamizdan so'rab bilib, ko'rib o'tiramiz. 1.5 donus da ishqi bozlari ko'ringlarchi. Nexia 1 donus 1.5. Gidravlika bez kondisioner nechtalik aka metani? Metan 100 ta. 100 talik metan. Qayerda aka mashin? Ko'kdala. Ko'kdala. Mashina dehqonchilik o'zida. Motorlar qanday? Faqat minish kerak. Moyib, xarajat. Demak, motor yaxshi. Hadoylachi. Bo'ladi, hadovlar ham normalda. Xullas, ko'ringlar, sizlari chixollar 441 ming km probegda. Marhamat. Ko'ringlar. Bu
Hamat neyse bir. Kraskas qanday aka buni? Foizmi, detalmi deymizmi? Mana kapotda ozroq bor. Kapotda bor yanachi. Boshlaydi yo'q. Hammasi qolgan joy chot kiki. Ko'rib tekshirib, bemalol. Qancha aka narxi? 65 million. Qanchani ko'rdi bu bermaganingiz? Qancha savdo bo'lgan yo'q. O'z tarafdan tarash bo'lish qo'ni qo'shni. To'g'rimi? Variant ajdaniya. Ketamiz yo naqdmi faqat? Naqdmi? Naqdiga. Nomeringizni berib qo'ying. Ha? Nomeringizni berib qo'ying. Telefon nomerimi? Ha. 99lik. 99lik. 95lik. 95lik. 535. 535. 6320. 6320. Sağ bo'ling aka, bozorimiz bo'lsa charchamang. Ko'ringlar xullas, nomerini olib qo'ydik. Qiziqqanlar telefon qilinglar, marhamat. Xo'p, ko'ringlar 2006 metani bora. Nechtalik bu? 80 talik metani bor. Bemalol Nexia 1ni dehqon qatorlaridan ko'rsatib o'tishga harakat qilmoqdamiz. Aka, qaysi kanal uyda sizlar? Sardorbek o'zi qurasiz aka, YouTube'da. Kechgacha qo'yamiz, xudo xolisi. 1.5 donusku, gidravlik konteyner, Lux 2006 metan bor. Qayerdagi aka mashin? Yakka bog'lik. Yakka bog'li mashinasi. Chipkalar, stendlar, odno turibdi, rezin tashalgan. 320 ming probeg ko'rsatmoqda. Kraska, foiz, detal. Bitta krem bor. Krem bor. Suyak, suyak butun. Tekshirib, ustasini ko'rsatib, bemalol. Qancha so'raymiz narxini? 67 million, kami bor. Qanchandir ko'rib berilmagani? 60. 60 ga yo'qmi? Qancha qo'shsa endi? 2 million qo'shsa. 2 million qo'shsa ketadi. Variant ajdaniyo? Naqd, dokumentlari? Chesta. Joyda. Zapaskaja. Nomeringizni berib qo'ying aka. 91li. 91li? 452. 452. 462. 4662. Charchamang aka, bozorni bersin. Ko'ringlar do'stlar, nomerni olib qo'ydik. Qiziq qalla savdolashib ko'ringlar, marhamat. Ko'ringlarchi do'stlar, 2005 Nexia 1. Qayerdagi aka mashin? Kovdalani mashinasi. Dehqonchilik mashina o'zida xudo xolasa. Xo'p, balonlar yaxshi. Marhamat, dehqon qatoridan topib, qarab, shoshilmasdan ko'rsatib o'tishga harakat qilmoqdamiz. Videoga maksimal layklarni bosib qo'llab turinglar. 2005 Sonus Tremblor, gidravlikasi bor, 5 konteyner. Metani ham bor buni. Nechtalik aka metan? 90 talik metan. Motor xadovoylari. Motor ham bo'lgan, xadovoy ham bo'lgan. Motorni moyib, demak ishi yo'q, bosish kerak faqat bo'ldi. Tashkilot kerak bo'ldi. Nexia 1. Hamma mashinalar holatiga qarab narxi ketaveradi, arzonroqlaridan topib chiqarishga harakat qilmoqdamiz, ko'ringlar. Kraska foizdami, detalmi, qanaqa deymiz? Motorning ustiga lotka bo'lgan. Lotka bo'lgan. Suyaklar qanaqa, detal alishganmi? Tekshirib, bema udar yo'mi oldi orqasiga? Udar yo'q. Nomer zo'r qiling aka. 99lik. 99lik. 568 568 39 84 39 84 Nechta so'rayapsiz aka buni? Qanchaga bermadi? Oxir taqalgan, bermagan narx bo'ldimi? 48 ga bermadi. 48 ga yo'qmi? Yo'q. 48 dan tepasida endi bu, ha? Charchamang, bozorni bersin. Ulardan bir tushirib ket, kiray aka. Ya bo'ldi, mana ketdi. Salomlab qo'y bering, omonlashdi. Salomlash, charchamasa tinch. Xudoga shukr. Nexia 1 narxlariga chiqadi. Xudo xolasin. Moskvadagi obunachilarimiz bor, musofirda yurgan akalarimiz. Hammasi ko'rishadi. Rahmat e'tibor uchun, charchamanglar. Xullas, obunachilarimiz ko'ringlar, biz davom etamiz. Ko'ringlar do'stlar, 2005 Nexia 1 diskani zo'rlardan taqilgan metan nechtalik? 3 talik metani bor. Bo'ldi, bo'ldi aka.
2005 son strambulyor. Hidravlika 5 kentedir. Metan müstalik. Motorla kandı ege kol attı. O ye paraca. O ye me. Sizin ege çi kolla rizin. 3 yarım. Kerde ke kim olsun? Karşı Beşkent. Biraz kere kanakı değiliz. Foyuz da mı? Detal mı? Detalar abi. No, mayda çöyde de koyalımız. Oldu orka, suyuk. Tekşirip ustası bile benim olay kursursun ha. Merhamet. Ustası kursatı bulası da var mı? Boşuna gündek. Şunka şehirden yok. Eşikleden bu mu şunkası? Eşikleden şunkası var. Kanca da arka ki? 55 kan var. Korgana kanca buldu vermen geniz? 45 ki verdim. 45 ki yok. Variant açıdan ya? Yok. Nakt. Nömeriz? 99 lik. 247 66 40. Serçe mi? Mozor diyorsun ha? Kuruyla dostlar. Merhamet. Çeliştirip verildi. Hakemiz de nömerini alıp koyduk. Merhamet.